Poytaxtimizdagi Turin Politexnika Universitetida Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Kosmik Tadqiqotlar va Texnologiyalar agentligi hamda UZ Aerospace korxonasi tomonidan uchrashuv tashkil etildi. Xorijlik kosmik soha ekspertlari va yoshlar ishtirok etgan tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Kosmosdan biznesgacha. Mavzuning o'ziyoq e'tiboringizni tortgani shubhasiz. Ushbu mavzudagi uchrashuv yoshlarimiz uchun ham juda qiziqarli o'tdi. Unda mutaxassislar yig'ilganlarga kosmik soha va unda xususiy sektor vakillari uchun yaratilayotgan keng imkoniyatlar haqida batafsil aytib o'tishdi. Sohadagi faoliyatlari va shaxsiy hayotiy tajribalari bilan o'rtoqlashdi. Tadbirimizda oldi uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Uchrashuv doirasida ekspertlar bilan fikr almashdik. O'zbekistonda hozirgi kosmik faoliyat bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishtirdik va kelajakda rejalashtirilayotgan barcha tadbirlar va bundan tashqari o'sha amalga oshiriladigan loyihalar bo'yicha fikr almashdik va ular O'zbekistonning kosmik sohada rivojlanish bo'yicha bu yo'lda o'zlari qo'ldan kelgancha yordam berishga tayyorligini bildirishdi. Shuningdek, ishtirokchilar Kosmik Tadqiqotlar va Texnologiyalar agentligi faoliyati bilan yaqindan tanishib, yurtimizda kosmik sohani yanada rivojlantirish, unga yoshlarni jalb etish, malakali kadrlar faoliyatini yo'lga qo'yish borasida amalga oshirilayotgan tizimli ishlar haqida ma'lumot olishdi. Zero kosmik tadqiqotlar orqali biz eng global muammolar, oziq-ovqat xavfsizligi, iqlim o'zgarishi, tabiiy boyliklardan oqilona foydalanish, tabiiy ofatlarni oldini olishga doir tahliliy va statistik ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Bu ma'lumotlar qishloq, suv va o'rmon xo'jaliklari, ekologiya, geologiya, kadastr, shaharsozlik, telekommunikatsiya, transport infratuzilmasi, favqulodda vaziyatlar kabi qator sohalarda muhim ahamiyat kasb etadi.